Халқымызды құшнин хам ині бұзылмасын деген нақыл бар. Бұге бейжіз айтылмаген. Самарқанд вилояты Джонбой туманы Шырынкент дахасыда истиқомат қылуучи фуқаро Шахноза Қаршиеваның уйы сауық күнлерді бұзып ташланген еді. Бұл хабарны ештігенлер орасты бір ойланы қыш күніде бошпанасыз қолдыргенлерін өзіні көчеге чықарып қойыш керай дегенлер хам болды. Хош, асылда холат қандай? Уйнеге бұзып ташланды? Бұл қарар қанчалік адалатлы? Хозіргі лавхамыз айны мавзу хақыда. Biz bu tasvirlarni qishda olganmiz. Ayni qish pallasida Shahnoza Qarshiyevaning uyi buzildi. Ma'lum bo'lishicha, bu uyni Shahnoza 2018-yilda turmush o'rtog'i bilan bir necha yil qo'shni Qozog'iston hamda Rossiya davlatlarida ishlab kelib, so'ng qurgan. Qurilish qilishga, uy qurishga otasiga berilgan tuman hokimligining qarori asos bo'lgan. Ammo uy qurib bo'lingandan so'ng bir tadbirkor kelib, bu joylar menga tegishli, buni auksionda sotib oldim dedi. Talashuvlar, tortishuvlar hamda sud. Sud tadbirkorning foydasiga ajrim chiqaradi. Majburiy ijro esa sudning chiqarish ajrimini ijro qiladi. Qishda, sovuqda uy buziladi. Otam tufayli mashinaga uy qurdik. Endi uy qurganimda mana bitib, mashmashala qilib, mana pullarni o'ynab topganim yo'q. Qo'l mehnat qilib topgim, halol mehnat qilib topgim kelgan mana shu uch xona uyimni majburiy ijro qilib, mibdan kelib buzib ketishdi. Bu muammo birgina Shahnoza Qarshiyevaga tegishli emas. Shu hudud yaqinidagi bog'ning taqdiri ham xuddi shunday. Tasvirda ko'rib turgan mana bu bog'lar buzilishi mumkin. Bog'larni barpo qilganlar majburiy ijro ularni ham ogohlantirganligini aytmoqda. Biz masalaga oydinlik kiritish maqsadida tuman markaziga bordik va bu yerlarni auksionga chiqargan tashkilot mas'ullari bilan ko'rishdik. Mana shu qarorni aktini bu yerdan topsak bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, bu tuman hokimligining qarorini tuman hokimligi tomonidan tuzilgan komissiya a'zolari asosida ko'rib chiqiladi-da. O'sha komissiyalardan ijobiy xulosa chiqqandan keyin tuman hokimligi qarori tasdiqlanadi. Tuman hokimligining qarori, qaror osti hujjatlari tuman hokimligi tomonidan arxiv o'zlaridagi bo'lgan arxivda yoki davlat arxivlariga topshirilgan bo'ladi. Davlat arxiviga so'rovnoma yuborib, qo'shimcha hujjatlar va ma'lumotlar to'plandi. Oradan vaqt o'tdi. Bu yerni boshqa mashmashalari ham chiqib keldi. Ma'lum bo'lishicha, qaror soxta emas, faqatgina uning ostidagi ilovasi soxta. Hamda bu qaror asosida yer berilishi lozim bo'lgan boshqa fuqarolar, Ishbulat Rajabov hamda Sherzod Rajabovlarga yer ajratilishi ham kerak bo'lgan. Bugun bu ikki fuqarolar ham yerga ega emas. Ularning ham uy joyiga muhtojligi bor. Qisqasi bu masalani o'rganib turib bir emas bir qancha savollar tug'ildi. Nega bog' bo'lgan va uy bo'lgan ziddiyatli joyni auksionga chiqarishgan? Axir auksion talablari buzilgan-ku. Nega tuman hokimligining 2001-yilda chiqargan qarorining ijrosi ta'minlanmagan? Nega bugun fuqarolarning qo'ldagi soxta hujjatlar va qarorlarga javob berishi kerak bo'lgan huquqiy voris hisoblangan tashkilot mas'ullari bu muammoni yechish emas, bunda fuqarolarni ayblashdan nariga o'tmayapti? Savollarga javob olish maqsadida mutasaddilarga yuzlanganimizda masalani boshidan o'rganish va bunga vaqt talab qilinishini bildirishdi. Oradan vaqt o'tdi. Biz mavzuga yana qaytdik. Ammo o'rgangan muammomiz shundayligicha turganligiga guvoh bo'ldik. Uy va bog'i buzilayotganlar esa tuman mutasaddilari mazkur masalani ijobiy hal qilishiga umid bog'lashmoqda. Hukumat rahbariyatlaridan bir haqiqiy bir qonuniy qilib berishini, hozirgi bu bergan tadbirkorniki shunday mustur bosib hech qanaqa ish bajarmagan buni qo'llab-quvvatlayapti. Bizni bog'imiz yashnab gullab yotibdi, bekor deyapti. Bunga nima deymiz? Endi xalqni bir qo'llashini kutyapmiz. Masalaning ikkinchi jihati, sudga berib bog' va uyni noqonuniy qurilganligini da'vo qilayotgan mas'ullar nega tadbirkor 4 yildan buyon investitsiya shartlarini bajarmay kelayotganligiga ko'z yumushmoqda. Ko'rdikda, ko'rganimizda o'sha investitsiya shartlari bajarilmagan va auksionga yer maydoni qo'yilayotganda auksion talablari buzilgan holatda qo'yilganda, aynan mana shu investitsiya shartlarini bajarmagan va shu xatolarni bartaraf etib bugun mana shu muammoni yechimini qilsa bo'ladimi? Qilsa bo'ladi, qilamiz buni yechimini. Birgalikda ko'rib o'rganib qilamiz yechimini. 3 oy oldin borib tasvirga olgan bu muammoni tuman mas'ullari, viloyat mas'ullari hamda respublikada sohaga javobgar mas'ullar e'tiboriga tushadi degan umiddamiz va o'ylaymizki, mazkur muammo tez orada o'z yechimini topadi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.